Bularning narxlarini 180 ming so'mdan qilib beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli narpayliklar. Hozirgi yozgi sezonimizga sarpo boblar, opa-singillarimiz uchun ajoyiblarni скидка da qilib qo'yganmiz. Narxlari bilan bugungi kunda narxlari bilan обзор qilamiz. Mana. Mana bunaqa kelinlarimizga ichida zanjirlari ham bor. 100 ming, 140 ming so'm sotilgan. 50% chegirmada mana buni 50 ming so'mdan qilib beramiz. Sumka Center obunachilar uchun. Bular xilma-xilliklari, chiqmagan variantlari juda ham ko'p. Pachkadan ham ochib ko'rsatamiz. Bunaqa hali bo'lmagan. Ichlarini osadigan o'zini zanjirchalari hammasi Xitoy mahsuloti. Toshlari vang tosh. Sarg'ayib, qorayib qolmaydi. Yillab xizmat qiladigan narsa. Качественный, original narsa. Bular xilma-xilliklar. Mana bular bor. Vanglar. 170 ming so'mdan qilib beryapmiz. 210 ming so'm sotilyapti bozorda. Xilma-xilliklari ko'p. Mana bunaqaliklari bor. Orqa oldida toshliklari bor. Bularni ham 170 dan qilib beryapmiz. Faqat bir tomon toshliklari bor. Bularni 130 mingdan qilib beryapmiz. Sumka Center obunachilar uchun. Bozorda 170 minggacha sotilyapti bular. Bularni ko'rsatib o'tsak, mana klashlik variantlari bor. Klashliklarni 80 ming so'mdan qilib beramiz. Temir korpuslar, e'tibor beramiz. Sifatlari juda ham ajoyib. Xilma-xilliklari bularniki juda ham ko'p.